Yaxshimisiz? Siz oxirgi marta qachon gul oluvdingiz? Eslayman. Assalomu alaykum. Bugun oxirgi marta odamlardan qachon gul olganini so'raymiz va ularni xursand qilib ketamiz. Qani ketdi. Siz oxirgi marta qachon gul olgandingiz? Gul? Ha, gul. Gul umuman olmaganman. Sizchi? Ha, 8 marta olgan. Mana bugun sizlarni xursand qiladigan kunimiz ekan. Mana. Voy, rahmat. Tekin nima? Tekin. Voy, Rahmat. Salomat bo'ling. Oxirgi marta qachon gul olgandingiz? Islom. Mana bugun sizni xursand qilaymiz. Ay, rahmat. Yana bitta bering mana shu yerga. Xo'p bo'ladi mana. Rahmat. Xo'p. Oxirgi marta qachon gul oluvdingiz? Yaqinda balam bo'lgan. Sizni bugun xursand qilib qo'yadigan kunimiz ekan. Rahmat. Xo'p, salomat. Qachon oxirgi marta gul oluvdingiz? Ancha bo'ldi. Qachon? Sizni xursand qiladigan kunimiz ekan. Sizchi? Oxirgi marta gulmi? Mana bugun sizni xursand. Rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Siz oxirgi marta qachon gul oluvdingiz? Eslayman. Mana sizni bugun xursand qiladigan kun.